Bismillahirrahmanirrahim. Bizlerge Ramazan ayda roza tutuşunu farz kılgan Allah Taala'ya çeksiz hamdu sanalar bolsun. Ramazan ayını faziletler hakkında bizlerge rivayet kılgan ve bizlerge yetip gelişge sebep bolgan müşfikimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge çeksiz durudu salavatlar bolsun. Demek bugünkü suhbatımız Ramazan hakkında. Ötken seferki suhbatımızın devamı hisoblanadi. O'tgan safargi suhbatimizda biz juda ko'p olimlar, jumladan Amerika olimini roza tutish, ya'ni ochlikning foydalari haqida suhbatlashib o'tgan edik. Endi bugun Ramazon oyini rozasi, qisqa muddatli ochlik va uzoq muddatli ochlikni bir-biriga solishtirib, uni qay biri afzal ekanligi haqida fikr yuritamiz. Zamondosh olimlarimizdan biri Yasunori Asumi, ya'ni Yapon olimi o'zini autofagiya mexanizmi orqali Nobel mukofotini qo'lga kiritdi. Va buni juda ko'pchiligimiz bilamiz. Mana shu autofagiya mexanizmida u qisqa muddatli ochlikda, ya'ni 16 soatlik, 24 soatlik, 3 kunlik ochlik davomida hujayra o'zidagi keraksiz axlatlarni, qari organellalarni hazm qilib, undan yangi o'ziga kerakli bo'lgan mikroelementlarni, organellalarni tiklash haqidagi nazariya bo'lib, bu nazariya orqali u Nobel mukofotini qo'lga kiritdi. Kelinglar, bugungi suhbatimizda biz mana shu uzoq muddatli ochlik yoki bo'lmasa qisqa muddatli ochlik va Ramazonni bir-biriga solishtiramiz va ularda qaysi bir afzal ekanligi haqida fikr yuritamiz. Demak, birinchi uzoq muddatli ochlik haqida gaplashsak, uzoq muddatli ochlikda, qisqa muddatli ochlikda va Ramazonning eng birinchi farq qiladigan narsasi bu niyati. Chunki biz saharda turib Navvaytu an asuma savmu shahri Ramazon milal fajri ilal maghribi xolisan lillah ta'ala deymiz. Ya'ni mana shu tutgan ro'zamiz faqat Alloh uchunligini eslaymiz. Lekin 3 kunlik ochlikda ham, 10 kunlik ochlikda ham yoki 1,5 kunlik ochlikda ham biz bunda niyat qila olmaymiz. Va tabiiyki biz hech qanday deyarli savobga ega bo'lmaymiz. Ramazon oyini savoblari haqida ketganda birinchi niyatiga qaraymiz. Endi bu yerda biz Alloh uchun niyat qilyapmizmi? Alloh taolo bizga qalbimizni ham tozalikni beradi. Ruhimizni ham tozalaydi, jasadimizni ham tozalaydi. Kerak bo'lsa hujayra darajadagi hamma informatsiya auramizgacha tozalab tashlaydi. Mana ko'ryapsizlarmi, birinchi o'rinda Ramazonning ro'zasini boshqa ochlik turlaridan farqini. Bu hech qaysi ochlikda topilmaydi. Qani Alloh taolo san uchun tutyapmiz, deyapmiz. San uchun. Endi nafaqat bu dunyoda bizga Alloh taolo Ramazon orqasidan sog'liq beradi, baraka beradi, balki oxiratda ham ulkan-ulkan savoblar beradi. Va shunday rivoyatlar kelganki, hamma narsaning savobini, har bitta farz amalning savobini farishtalar tashiydi. Lekin bandalarimga Ramazonni savobini o'zim beraman degan. Qariyalar bizga katta mukofot va'da qilinyapti. Endi aytinglarchi, qaysi ochlikda? 10 kunlik, 3 kunlik yoki 5 kunlik ochlikda va'da berilgan? Hech qaysi va'da berilmagan. Va har bitta ochlikda biz bunaqa katta intiqlik bilan kutmaymiz. Bu ikkinchi farqi, ya'ni uni intizorlik bilan kutishimiz. Ramazon oyini biz quvonch bilan, intiqlik bilan, she'rlar aytib kutamiz. Lekin 3 kunlik ochlikda, 10 kunlik ochlikda hech qaysi bemor intiqlik bilan kutmaydi. Aksincha ko'proq kasal holatda, tuzalish uchun yoki buni o'zgarishi qiyinchiliklarini o'ylab keladi. Demak, bu ikkinchi farqi. Uchinchi farqi, 3 kunlik ochlik yoki bo'lmasa uzoq muddatli ochlikni qilishda birinchi o'rinda yoshdi. Moneli ko'rsatmalar ko'p. Lekin Ramazon bu ommadan farz bo'lgan narsa. Ya'ni bu Ramazon hammaga tushib ketadi. Deyarli ba'zi bir kasalliklardan tashqari hamma ommadan Ramazonda roza tuta oladi. 3 kunlik ochlik yoki 10 kunlik ochlik yoki 5 kunlik ochlikni qila olmasligi mumkin inson. Lekin Ramazonda rozasini bemalol bir oy tutadi. Qariyalar buni afzalligini. Chunki Alloh taolo aynan Ramazon oyida bizga kuch-quvvat beradi. Undan tashqari biz niyat qilganimizda mana miyamizda programma o'rnashadi. Men bir oy roza tutaman. Va bu rozam Alloh uchun bo'ladi. Shunaqa qattiq programma o'rnashadiki, biz bemalol ochlik qila olmasak ham roza tutishimiz mumkin. Mana bu uni yana bitta katta farq. Endi keyingi farqlardan biri ularning muddati. 10 kunlik ochlik yoki 3 kunlik ochlikda deyarli taom iste'mol qilinmaydi. Faqat quruq suv bilan yoki meva bilan cheklanadi. Ramazon oyida bunday taqiqlar yo'q.
Ramazon oyida ma'lum masalan 16 soat, 18 soat davomida quruq ochlik va undan keyin iftorlik qilganda taom kiradi. Bu esa organizmni qiynalmasdan ochlik qilishga sabab bo'ladi. Ya'ni jasad aziyat chekmaydi. Ramazonda roza tutishlikda 3 kunlik, lekin 10 kunlik ochlikda jasad aziyat chekadi. Qattiq bosh og'rig'i, qusishlar, davleniyan o'zgarishi, kuchli og'riqlar bemorni bezovta qiladi. Lekin Ramazonda shu narsalar kuzatilmaydi. Qaranglar, bu qanaqangi katta ne'mat biz uchun. Keyingi katta farqlardan biri bu ularni davomiyligi. Ya'ni 3 kunlik ochlik 3 kun o'tib to'xtaydi va organizm yana qayta eski turmush tarziga qaytadi. 10 kunlik ochlik ham shunga o'xshash. Lekin Ramazon oy muddasi 30 kun davom etadi. Va natijada haligi organizmda hosil bo'lgan axlatlar, qo'pol qilib aytganda shlaklar kun davomida asta-sekin bemorni qiynamasdan 30 kun davomida ajrab chiqadi. Va organizm albatta bu yerda adaptatsiya jarayonlari boshlanadi. Ya'ni Ramazonga moslashamiz. Shuning uchun ham boshda 3-4 kun, 5 kun qiyin bo'lishi mumkin. Keyinchalik o'z oshqozonimiz ham, hayot tarzimiz ham mana shu Ramazondagi ochlikka chidamliligi ortib boradi. Va bemor umuman inson barcha musulmonlar qiynalmasdan bir oy muttasil roza tuta oladi. Bundan tashqari 3 kunlik yoki 10 kunlik ochliklardan mavjud bo'lmagan juda chiroyli va kuchli badan tarbiya mashqi bor. Bu biz uchun taravih namozlaridir. Har kuni mana shu ochlik davomida qornini to'ydirgandan keyin 20 rakat namoz o'qishlik biz uchun juda katta badan tarbiya hisoblanadi. Organizmda hosil bo'lgan axlatlar, bo'g'imdagi axlatlar, yurakdagi, o'pkadagi axlatlar taravih namoz o'qigan vaqtimizda sekin-sekin pishadi va tashqariga chiqishga osonlashadi. Albatta, biz ro'zani fazilatlarini boshqa ochlikka, 10 kunlik yoki 3 kunlik yoki sutkalik ochlikka taqqoslashga haqqimiz yo'q. Haqqimiz yo'q. Chunki bu Ramazonda Alloh taolo o'zi amr etgan. Va buning hikmatini chegarasi yo'q. Lekin biz banda sifatida, tabib sifatida ahli islomga, umuman musulmonlarga yetkazish uchun buni afzalliklar haqida gapiryapmiz. Mana ko'ryapsizmi? Demak, har tomonlama Ramazon ro'zasi musulmonlar uchun oson, musulmon xalqi uchun oson. Ramazonda ma'lum bir qat'iy tartib yo'q. Sababi ovqatlanish insonning mizojiga hamani mizoji har xil. Kimdir issiq mizoj, kimdir sovuq mizoj, kimdir quruq yoki bo'lmasa kimdir xol mizoj bo'lishi mumkin. Aynan shu mizojga mos taomlanish kerak. Endi masalan biz ratsion tutsak, bu ratsionimiz ko'proq issiqlik taomlardan iborat bo'lsa, unda issiq mizoj odamlarga nojo'ya ta'sir qilishi mumkin. Yoki o'ta darajada ko'p sog'liq narsa buyursak, sog'liq mizoj odamlar sog'ini oshirib yuborishi mumkin. Shuning uchun ham Ramazonga doir ovqatlanish, demak, yoshga, chunki o'ta qari insonlar ratsioni boshqa, o'sayotgan yosh bolalar ratsioni boshqa va o'rta yoshdagi insonlar ratsioni boshqa. Demak, mehnat turiga, aqliy mehnat bilan ishlayotganlarga boshqacha ratsion bo'lishi kerak. Jismoniy mehnat bilan ishlayotganlarga boshqacha ratsion tuziladi. Fasllarga, chunki bahor fasli bilan kuz fasli, qish fasli yoki bo'lmasam yoz faslining juda katta ahamiyati bor. Bu yerda ovqatlanish ham o'ziga xos bo'lishi kerak. Masalan, yoz faslida suyuq ovqatlar va suyuqlik ko'proq ichishdi. Qish faslida esa aksini. Quyuq ovqatlar va suyuqlik kamroq tanovul qilishdi. Ha, bahor oyida o'rtacha ratsionda ovqatlanish taklif qilamiz. Shuning uchun ham bu yerda standart narsa yo'q. Ya'ni eng asosiysi bu yerda odatiy ovqatlanish. Ya'ni shohona qilib har xil ovqatlarni olib kelib, undan bundan qilib ovqatlanish emas, balki tartibli. Har doimgidek sunnatga mos ovqatlanish asosiy o'rinda yotadi. Shuningdek, endi bu yerda umumiy tavsiyalarga nimalar berishimiz mumkin? Birinchi o'rinda ximiyaviy aralashmalardan xoli bo'lgan ovqatlanish. Mana kola fantalar, kofe kakaolar, o'ta tuzi yuqori taomlar, xamir ovqatlar, turli sun'iy sintetik taomlarni iste'mol qilmaslik tavsiya qilamiz. Chunki roza bu ochlanish, roza bu poklanish, roza bu tozalanish. Mana shu sun'iy sintetik taomlar, yarim tayyor taomlar tozalanish jarayonlarini kechiktiradi. Gazli ichimliklar esa ertaroq chanqash hissiyotini paydo qiladi va kuchli chanqoq insonni holsizlantiradi.
O'rta darajada tuzli ovqatlar iste'moli ham ma'lum ma'noda organizmda suvni ushlab qolish va kuchli tanqatishga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham ovqat ratsioniga e'tibor berganda mana shularni amalga oshirish kerak. O'tgan safar ta'kidlaganimdek, demak, birinchi og'iz ochganda yengil taomlar, suv mahsulotlari, kletchatkaga boy mahsulotlar. Demak, bular salatlar bo'lishi mumkin, meva soklari bo'lishi mumkin va yengilroq birorta suyuq ovqat tavsiya qilamiz va saharlikka esa biroq quyuqroq taomni tavsiya qilamiz. Shuningdek, saharligini qiliblar insonlarni, ro'zador insonlarni dam olmasligi, balki ozgina harakat qilishini tavsiya qilamiz. Chunki oshqozondagi ovqat ma'lum darajada oshqozonga o'rnashib olishi uchun hech bo'lmasa inson bir 10-15 minut yurib qo'yish kerak. Endi albatta, buni bizda chorasi bor. Sababi biz og'izni yopgandan keyin bomdod namoziga harakat qilamiz va bomdod namozi tabiiyki biz uchun mutadil badan tarbiyalarining eng a'losi hisoblanadi. Ramazon oyini eng qaymoqli ibodatlardan biri bu taravih namozi hisoblanadi. Taravih bu ko'zlarimizni quvonchi, eshitgan quloqlarimizni lazzatlantiruvchi narsa hisoblanadi. Mana shu taravih namozlarida qorilarimizdan o'qilayotgan Qur'on ovozlari qalbimizga o'zgacha huzur xushu bag'ishlaydi. Mana shu taravih namozlarida ba'zi qorilarimizni qiynalishini, ovozlari xirillab chiqishini, intikishlarini kuzatamiz. Va tabiiyki, mana shu qorilarimiz juda ko'p ham bizga murojaat qilishadi, shu ovozini qiynalishidan, nafas olishini qiynalishidan. Va ularga quyidagicha tavsiya beramiz. Ko'zlarimizni quvontiradigan, qalbimizga rohat tushiruvchi Qur'oni Karim oyatini o'zgacha tilovat qiluvchi hurmatli qorilarimiz. Mana shu ovozlaringiz chiroyli bo'lish uchun, haqni qalbiga tub-tubiga yetib borish uchun quyidagi tavsiyalarimizga amal qilsanglar foydadan xoli bo'lmaydi. Avvalambor bir misol keltiraman. Oldimizga ikkita xumni olib kelib qo'ysak, biriga suv to'ldirsak, ikkinchisi bo'sh bo'lsa va uni chertib ko'rsak. Tabiiyki, suv yo'q bo'sh xumda juda chiroyli tiniq ovoz chiqadi. Ichi to'la suvga to'lilgan xumda esa paq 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 degan qo'pol va xunuk ovoz chiqaradi. Bizning organizmimiz ham xuddi shunaqa. Ya'ni bizning qorilarimiz eng katta xatosi iftorlikda to'yib ovqatlanib olishlik. Demak, qorilarimiz boshqa insonlarga nisbatan kamroq taom iste'mol qilish kerak. Sababi qorin ovqatga to'ygandan keyin ular asta-sekin tilovat qilish davomida o'pka kengayadi. Bizga ma'lumki, Qur'onning o'zining oyatlari, tajvid-tajvidli joylari, o'qish oraliqlari bor. Va ba'zan bir nafasda 3-4 oyatni o'qishga to'g'ri keladi. Ana shu vaqtda o'pka kengayadi va diafragma tepaga qarab qisilishni boshlaydi. Diafragma pastga tushmoqchi bo'ladi, lekin u yerda oshqozon to'laligi uchun diafragmani qisib qo'yadi. Natijada qorilarimizni entikish, harsillash, qiynalish va o'zlari o'ylagan darajada ovozni uzoqqa olib bormaslik holatlari kuzatiladi. Demak, buning asosiy sababi qorinni o'ta to'ydirib yuborish. Endi buni yana nima yomon taraflari bor? Birinchidan qiroatlari chiroyli chiqmaydi. Ikkinchidan buni zararli taraflaridan biri tiqilmalar hosil qiladi. Sababi oshqozon to'la, baland ovozda qiroat qilyapti. Oshqozon o'z-o'zidan silkinishni boshlaydi. Xolimizmi, xolamaymizmi? Chunki ovoz to'lqinlari kelyapti. Natijada oshqozonda hazm bo'lmagan ovqat ichkariga tushishga majbur bo'ladi. Hazm bo'lmagan ovqat ichkarida mosoriqa tomirlarda yoki jigarda tiqilmalar hosil bo'ladi. Va bu tiqilmalar asta-sekin vaqt o'tishi bilan qon tomirlarda, miya qon tomirlarda, yurak qon tomirlarda va boshqa barcha qon tomirlarda tiqilma hosil bo'lishga olib keladi. Bu esa qorilarimizda vaqt o'tishi bilan arteriya davlaniyan ko'tarilishi, qandsiz diabetga moyillik, semizlik yoki bo'g'im kasalliklar va hokazo-hokazolarni rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham avvalambor, demak, qorilarimiz iftorlikda faqatgina yengil suv va xurmo, sharbatlar bilan cheklanishni taklif qilamiz. Taravih namozlaridan keyin esa bemalol boshqa insonlar singari ovqatlanishi mumkin bo'ladi. Endi bu birinchi zarar, demak, tiqilma hosil qilish bo'lsa, ikkinchi yana bitta zarar bor. Qattiq ovoz bilan o'qiyotganda ovoz faylariga modda kelish kuchayadi. Haligi hazm bo'lmagan ovqatlar asta-sekin ovoz faylariga tortiladi. Chunki ovoz faylari faqat rol o'ynaydi xolos.
tikka turib taravih namozini qattiq ovozda o'qiyotganda, natijada ovoz paylariga moddaning yig'ilishi oqibatida ovozda o'zgarish, xirillash yoki bo'lmasam yoqimsizroq holatga o'tish yoki o'zlari o'ylagan hali bulbul qori ovozini vaqti-vaqti bilan, sekin-sekinlik bilan yo'qolishga sabab bo'lishi mumkin. Albatta, bu aytayotgan narsalar 1 yil, 2 yil, 3 yilda bo'lmasligi mumkin. Lekin muttasil davomida mana shu noto'g'ri ovqatlanib, qattiq qiroat bilan o'qishlik qorilarimiz ma'lum vaqt o'tgandan keyin biror kasallikka mubtalo bo'lish yoki shu bulbul ovozlarini ma'lum darajada pasayishga sabab bo'lishi mumkin. O'tgan safargi suhbatimizda ba'zi bir kasalliklarni Ramazonni roza tutishiga monelik qilish haqida gapirgan edik. Endi ba'zi bir narsalarni to'ldirib ketmoqchiman. Jumladan mana shu o'tgan safar yuqori arterial bosim bor kasalliklarda ham Ramazonga monelik bo'lishi mumkin degan narsani ba'zilarimiz noto'g'ri tushunib olishimiz mumkinligi haqida menga eslatma berishdi tabiblar tomonidan. Ya'ni kim uchundir 140 eng yuqori davleniya bo'lishi mumkin. Kim uchundir 160 davleniya. Bu yerda albatta eng yuqori davleniya deganda men 200 dan ortiq davleniya nazarda tutganman. Shuningdek, mana shu 200 dan ortiq davleniya sohiblari ham agar ovqatlanishni korreksiya qilsa, dorilarni to'g'ri ichsa, bemalol roza tutishlari mumkin. Sababi biz amaliyotimizda juda ko'p bemorlarda aynan arterial yuqori darajadagi arterial bosim sohiblarini ham roza tutishlarini, hattoki sog'lom odamdan-da ziyoda chiroyli roza tutishlarini va roza davomida ularni hech nima bezovta qilmaganlarini ko'zim bilan ko'rib, amaliyotimda sinab o'tganman. Shuningdek, Ramazonda roza tutish bu juda katta baxt hisoblanadi. Bu baxtdan hammamiz bebaho qolmasligimiz kerak. Ba'zi bir arzimagan kasalliklarda ham hozir kunda juda ko'p musulmonlarimiz Ramazon oyini rozasini qazo qilishmoqda. Shuning uchun ham Ramazon oyini rozasini mani qiluvchi faktorlar juda ko'p emas. Shuningdek, Ramazon oyida juda ko'p bemorlardan savol tug'iladi. Ramazon oyida 3 mahal ichadigan dorim bor. Doktor men nima qilaman deb. Albatta shu mutaxassis shifokorga uchring. Va o'sha uchragan shifokoringiz ham ma'lum darajada Allohdan qo'rqadigan, dinni tushunadigan bo'lish kerak. Va unga borib iltimos qilishingiz kerak. Doktor, men 3 mahal dorimni 2 mahalga qisqartirsa bo'ladimi? Meni shu kasalimda Ramazon oyida roza tutsam bo'ladimi deb. Juda ko'p doktorlarimiz 3 mahal ichiladigan dorini 2 mahalga qisqartirib beradi. Yoki bo'lmasam, boshqa bir taklif ham qilishimiz mumkin. Masalan, 3 mahal har 8 soatda ta'sir qiluvchi dorini o'rniga 24 soat davomida ta'sir qiluvchi o'sha dorini analogi bilan almashtirib berish mumkin. Albatta, Ramazon ro'zasini tutayotganda shifokorga uchrash, Ramazon ro'zasini tutishga qarshi ko'rsatmalar bo'lganda ham shifokordan iltimos qilishlik va to'g'ri korreksiya qilib berishlikni iltimos qilishlik har bitta musulmon va musulmonlar uchun lozim deb bilaman. Chunki biz o'zimiz ham juda ko'p kasalliklarda aynan juda ko'p dorilarimizni yoki giyohlarimizni 2 mahalga o'tkizdirib, bemorlar Ramazon oyida roza tutishni bemorlarga tavsiya qilamiz.